Savob alasan bu balki topgandirsan. Orzu qilish yaxshi agar bo'lsa. Jimgina yig'la. Sen menga begona. Kim bilsa bir tanada ikkita odam ekan, birini tanladim. Uvol sevgidek tuyg'u. 10-15 taxmin. Unutaman seni, tinmay yomg'ir yog'ganda, eslamayman oy to'lsa ham qo'lim yetmas osmonda. O'ylab qarasam seni, sevib qilganman xato, u kunlar qaytmas endi. Mayli gulim, alvido. mp3uz.net. Mandan ketgan kundan bir yil o'tib oradan, yana meni eslatdi, nimanidir qo'msabdi. Ertayu kech tinmaydi jonga tegar qo'ng'iroq. Trubkani ko'tarsam yana o'sha qizaloq. Salom alidan keyin boshlanardi dialog. Har 20 daqiqadan so'ng qisqa gudok, yana qayta qo'ng'iroq. Gaplashardik biz uzoq, xuddi ko'ngillar yaqin, aslida esa yiroq. Hayotidan gap boshlaydi, bilmasam ham mayli. Baxt to'g'risida gapirib o'zicha aldiydi. Hayoti to'lam, zavqqa e'tibor ham yetarli. Unda nimaga menga telefon qilyapti bu aqlli? Juda ham ko'p gapirar, gap so'zlari bema'no, orada pauza. Eshitardim hammasini, lekin bular foydasiz. Menimcha endi bu qiz gapirolmas yolg'onsiz. Har bir gaplarida yolg'on to'la behisob. Vafo hayo ibodan yuzga tortilgan niqob. Eh, qaniydi kimligini yuziga qarab etsam, unga bo'lgan nafratimni o'ziga ko'rsatolsam. Ancha gap so'zdan keyin ko'rishishga kelishdik. Avvalgidek o'sha kafeda uchrashadigan bo'ldik. Sevgi san uchun bir tiyin, uni tashlab menga qayting. Bilmadim qanaqa qilib kechiradi deb o'ylading. Men seni kechirmayman, shirin so'zlar bilan aldayman. Qalbingga joylashib, ko'zlaringni yoshlayman. Yoshga to'la ko'zlaringga qarab turaman kulib, keyin butkul ketaman. Yuragingni yulib. O'tirardim kafeda u qizaloqni kutib, taqdirni bu ishlariga javoban kulib, faqatgina qiynardi meni bir savol xolos. Jumushga kelarmikan unut bo'lgan ehtiros? Mana kelar men tomon tikanga aylangan gul, yurishlari boshqacha, o'zgargan butkul. Gap so'zlaridan ma'lum boshlanadi melodrama, yana o'sha eski gap, yolg'on aralash programma. So'ziladi ko'z, qo'shiladi noz. Juda ham yoqimli, lekin kasalgan ovoz. Lekin bu nozlanishlar endi menga o'tmaydi. Oppoq libosli shayton farishta bo'lolmaydi. Ko'zlarimga boqib nimanidir izlaydi. Aniq bilaman mendan o'zini topolmaydi, chunki hech kim emas menga u. Qalbimda joy yo'q unga, uni bu turishi endi qimmat hatto bir tiyinga. Sevgi san uchun bir tiyin, uni tashlab menga qayting. Bilmadim qanaqa qilib kechiradi deb o'ylading. Men seni kechirmayman, shirin so'zlar bilan aldayman. Qalbingga joylashib, ko'zlaringni yoshlayman. Yoshga to'la ko'zlaringga qarab turaman kulib, keyin butkul ketaman. Yuragingni yulib. Uni ko'rgan sari vujud g'azabga to'lardi. Unga atalgan gaplarim bo'g'zimgacha tiqilardi. U esa muloyim kulib baxt to'g'risida gapirardi. Ko'zimga tik qarab yana aldashga urinardi. Bo'ldi qil bas yetar, yolg'oningni yig'ishtir. Umringga hech bo'lmasa bir marta rost gapir. Boydan beri baxt to'g'risida tinmay gapirasan. Menga qarab baxt nimaligini sen qattan bilasan. Baxtliman deysan, shu turishing baxtmi qani et? Baxtli bo'lsang yonimga nega kelding o bezbet? O'tirishingni qara, senga achinaman. Seni gaplaringsiz ham kimligingni bilaman. Ustingdagi bu chiroyli yaltiroq libos asl yuzingni berkitish uchungina xolos. Asl yuzing esa seni judayam xunuk. Hayotingda yo'q maqsad, senda hatto yo'q orzu. Esimda ko'rganim seni oqlasa ichida, yarim yalang'och eding shahzodangni qo'ynida. O'shanda o'z ko'zimga o'zim ishonmagandim. Seni asl yuzingni o'sha kuni ko'rgandim. Xudo senga bergan chiroy essiz uvol. Uvolidan bir kun umring topadi zavol. Tushunasan bir kun qolganingda tanho zulmatda, yetganingni jahannamga oqlas sevgida. Esingdami ikkimiz birga bo'lgan kunlar, birgalikda qilingan o'sha hamma orzular. Eslab ko'rchi o'shanda nohaqlik qilganmidim? Belingdan ushlab quchoqlab yoki o'pganmidim? Hatto qo'lingni ushlashdan o'zimni tiyar edim. Noto'g'ri tushunadi deb yo'qotishdan qo'rqardim. Endichi hozirgi ahvolingga bir nazar sol. Kerak emas ko'z yosh to'kma, qo'limdan qo'lingni ol. Erganaman sendagi g'ururi yo'q qizlardan, or-nomusini sariq chaqaga sotganlardan. Endi o'rningdan turdi ko'zdagi yoshingni art. Seni xo'rlagan o'sha shahzodani yoniga qayt. Tush kabi o'tib ketdi biz birga bo'lgan kunlar. Ko'zga ko'z tushsa ham endi chiqolmas tuyg'ular. mp3uz.net.